Mamlakatimizda azaldan shifokorlarni inson salomatligini asrashdek ezgu va savobli ishga butun borlig'ini bag'ishlagan fidoi zotlar deb biladi va hamisha qadrlaydi. Buyuk bobomiz Abu Ali ibn Sinoning inson dardiga darmon bo'lmoq olijanoblikning eng yuksak namunasidir degan edi. Tibbiyot shunday sohaki, unga daxldor bo'lmagan insonning o'zi yo'q. Hammamiz ham issiq jonmiz. Tibbiyot muassasalariga kunda kunora murojaat qilmagan kishini topish qiyin. Barchamizga ayonki, odam sog'lom bo'lmasa, unga ish ham, moddiy ne'matlar ham, hayot quvonchlari ham tatmaydi. Shu bois, o'z fuqarolarining sog'lig'ini himoya qilish, kuchli va samarali tibbiyot tizimini shakllantirish xalqparvar davlatning eng asosiy vazifalaridan hisoblanadi. Ma'lumki, nafaqat qadimgi tarixda, balki yaqin o'tmishda ham mamlakatimizda Vosit Vohidov, O'ktam Oripov, Yolqin To'raqulov kabi mashhur shifokorlar o'z maktablarini yaratganini yoshi ulug' insonlar yaxshi biladilar. Bugungi kunda shifokorlarimiz orasida O'zbekiston qahramonlari, akademiklar, ko'plab fan doktorlari va professorlar bor. O'zbekiston Rus madaniy markazi Toshkent Davlat Stomatologiya Akademiyasida o'tgan asrda mamlakatimizda shifokor bo'lib ishlagan Voyna Yesenskiy xotirasiga bog'ishlab tadbir tashkil etdi. Ushbu shifokor Kiyev universitetining tibbiyot fakultetini tamomlab, jarroh bo'lib ishlagan. 1917-yil u Toshkent shahar shifoxonasi bosh shifokori bo'lgan. Toshkent Stomatologiya institutida o'tkazilayotgan tadbirimiz O'zbekistonning zamonaviy tibbiyotiga o'zini katta hissasini qo'shgan Valentin Voyna Yesenetskiyga bag'ishlangan. Bu nafaqat ilm peshvosi, nafaqat xirurg, nafaqat anesteziologiyaga o'zini cheksiz hissasini qo'shgan inson sifatida, balki u din peshvosi sifatida ham O'zbekistonda faoliyat yuritgan Voyna Yesenetskiyning eng katta ilmiy asarlaridan biri bu yiringlik xirurgiya ochirklari deb aytiladi. Yana muhim hissasi bu anesteziologiyada regional anesteziyaga qo'shgan hissalari bo'ladi. Bu anesteziyaning bu turlari va yiringlik xirurgiyaning asarlari ko'p yillar davomida oddiy shifokorlarni, ayniqsa qishloqdagi chekka-chekka hududlardagi shifokorlarning stolini sutiradigan kitob bo'ldi. Chunki u oson yozilgan va har xil kasalliklarda aniq yechimlarni belgilab bergan. Voyna Yesenetskiy Toshkentdagi eng birinchi tashkil etilgan shifoxonaga bosh shifokorlik qilgan 1917-yilda. 20 o'ringa tashkil qilingan shifoxonadan bugungi kunda 300 o'rinli katta zamonaviy shifoxona bo'lgani albatta bu olimning umuman ayniqsa Toshkent tibbiyotiga qo'shgan hissasini bir belgisi deb hisoblasa bo'ladi. Albatta, kasallikni kechikib davolagandan ko'ra, uning oldini olgan har tomonlama afzaldir. So'nggi yillarda tibbiyot sohasiga ajratilayotgan mablag'lar hajmi keskin oshirildi. Jumladan, 2022-yilning o'zida sohaga budjetdan 24 trillion so'm yoki 2016-yilga nisbatan 4 barobar ko'p mablag' yo'naltirildi. Hamma sohalarda bo'lgani kabi, tibbiyotda ham barcha masalalarni malakali kadrlar hal qiladi. Bu borada buyuk olim Gippokratning tabobat barcha ilm va hunarlar ichida eng qiyini va sharaflisi degan so'zlari ayni haqiqatdir. Мы выражаем огромную благодарность за возможность сотрудничать с Республикой Узбекистан, тем более, что нас связывают более 140 лет совместной истории, да, и об этом невозможно не сказать, тем более, что речь сегодня идет о святителе Луке Воине Ясенецком, известном педагоге, хирурге, основателе медицинских школ. Это всемирно известный врач, к которому сейчас обращаются множество людей в своей молитве, и он помогает. Исцеляет от различных недугов. Для нас же очень важно, что этот человек связывает времена, потому что родился он в 1877 году, он был талантливый художник, талантливый организатор, потому что когда он выбрал Ташкент как место своего проживания, потому что он знал, какая это благодатная страна, какой здесь дивный климат. 1994-yili tashkil etilgan O'zbekiston Rus madaniy markazi va uning joylardagi bo'linmalari rus xalqining madaniyati, tili, an'analari, urf-odatlarini avaylab asrashda. Shu asosda o'zbek va rus xalqlari o'rtasidagi do'stlik va hamkorlik aloqalarini rivojlantirishda muhim rol o'ynaydi. Mamlakatimiz viloyatlari va shaharlarida faoliyat olib borayotgan ushbu markazning tarkibidagi 20 ta madaniy markaz bo'limlari ijtimoiy, madaniy ma'rifiy va ta'lim sohalarida ma'naviy tarbiya yo'nalishlarida ishlaydi. Slavyan yozuvi va madaniyat kunlari, taniqli rus olimlari, yozuvchilari, san'at arboblarining soha ravnaqiga qo'shgan hissalari haqida hamda ko'p asrlik tarixga asoslangan Rossiya-O'zbekiston aloqalari bo'yicha respublika ilmiy-amaliy konferensiya va seminarlar o'tkaziladi.
Tadbirda shuningdek Toshkent va O'zbekiston mitropoliti Vikentiy so'zga chiqib, mamlakatimizda dini bag'rikenglik, millatlararo totuvlikka alohida e'tibor qaratilayotganligini yuqori baholadi. Mustaqillikning ilk kunlaridanoq milliy siyosatning o'ziga xos yo'li ishlab chiqildiki, ayni shu siyosat milliy bag'rikenglikning barqaror rivojlanishiga zamin yaratdi. O'zbekistonda shakllangan bunday milliy bag'rikenglikdan keng dunyo jamoatchiligi o'rnak olishga intilayotgani ham bejiz emas. Mamlakatimizda yashovchi turli millat vakillarining madaniy ehtiyojlarini qondirish uchun milliy madaniy markazlar faoliyat yuritadi. Dastlabki milliy madaniy markazlar koreyslar, qozoqlar, armanlar tomonidan respublika viloyatlarida 1989-yilda tashkil etilgan. Bu markazlarning chinakam rivojlanishi va ravnaq topishi O'zbekiston mustaqilligiga erishgandan keyin boshlandi. Bu davrda ularning samarali faoliyat ko'rsatish uchun keng imkoniyatlar yaratildi. Ko'rsatuvimiz davomida Toshkent viloyatining Bo'stonliq tumanida istiqomat qilayotgan qirg'iz millati vakillarining turmush tarzi, orzu-intilishlari, o'y-xayollari bilan qiziqdik. Biz mana bugun kunda jonajon ko'p millatli O'zbekistonda yashar ekanmiz. Har bir milliy madaniy markaz, har bir millat vakillari O'zbekistonni o'zimizni ona yurtimiz deb hisoblaymiz. Chunki mana shu yurtda biz tug'ilganmiz, o'ndik, mana bugungi kunda umr guzaron qilyapmiz. Respublika Qirg'iz milliy madaniy markazi, undan tashqari 5 ta viloyatda Andijon, Farg'ona, Namangan, Jizzax, Sirdaryo viloyatida mana hozir Toshkent viloyatida ham milliy madaniy markaz faoliyat ko'rsatyapti. Bu nimani bildiradi? Har bir millat vakillariga, har bir madaniy markazga ko'rsatilgan g'amxo'rlikni eng katta bir ifodasi deb bilamiz. Ayniqsa bugungi kunda mana shu milliy madaniy markazlar bo'lgan e'tibor nihoyatda yuqori darajaga ko'tarildi desam, mastim bo'lmoq bo'lmaydi. Chunki mana O'zbekistonda nima ko'p bayramlarimiz ko'p. Mana mustaqillik bayramimiz, Navruz bayramimiz, mana 30-iyul kuni Xalqlar do'stligi bayrami bilan nishonlanadigan bo'ldi. Mana shu bayramlarda milliy madaniy markazlar faol qatnashadi. Qirg'iz milliy madaniy markazi faoliyat to'g'risida gapiradigan bo'lsak, 51 ta qirg'iz tilida maktab bor. Qirg'iz tilida radio eshitirishlar uzluksiz ravishda olib borilyapti. Andijonda Do'stlik gazetasi mana chop etilyapti. Andijon pedagogika universitetida qirg'iz tili filologiya bo'limi bor. O'zi milliy madaniy markaz asosiy vazifasi har millatning urf-odatlari bor, an'analari bor, uni tarixi bor. O'shanlarni biz targ'ib qilamiz. Kundan-kun o'tib Kün mezgili keliptir, aydan aydan ay ötüp, ay mezgili keliptir. Uşol közde ermanas, cetige caşıt olupdur. Munun atı çoğun cindi, çınmanas atın kim bildi? 40 balanı 40 üyden, manas bir gün çoğultup alıptır. Çoğun altaydın talabı, çoğultup oyun salıptır. Dolunu saptu ay balta, munu tolgantı bibi kim baştad? Bu toz sürgün köp çürttü, tom sürpür munu kim baştad? Karacak ay balta. Mamlakatimizdagi Qirg'iz milliy madaniy markazi jamiyatimizda millatlararo totuvlik va dinlararo bag'rikenglik muhitini mustahkamlashda samarali faoliyat ko'rsatib, jamiyatimizda etnik o'ziga xoslikni rivojlantirish va millatlararo munosabatlarni yanada uyg'unlashtirish ishiga mana 30 yildirki o'zining salmoqli hissasini qo'shib kelmoqda. Qardosh o'zbek va qirg'iz xalqlari o'rtasidagi abadiy do'stlik va yaqin hamkorlik rishtalarini yanada rivojlantirish, xalqlarimiz o'rtasidagi adabiy, ma'naviy va ma'rifiy aloqalarni tobora rivojlantirib borish maqsadida keng ko'lamli tadbirlar o'tkazilib, millatlar o'rtasida hamjihatlikni mustahkamlashga, yoshlarni vatanga muhabbat va sadoqat ruhida tarbiyalashga katta e'tibor qaratilmoqda. Qirg'izlarning salti bo'lgan bolalarni 5-ga bo'lib saltni boshlab yotamiz. Mana shu balavuz bilimdi, ilimdi, el yurtna foydasi degan ilimdi bola bo'lib cho'ng'oysin. Qantay şirin tatlı bala bolsun. Umani umayenizdey aqılman perzent bolsun. Muhammad aleyhissalam paygambarıbızday qayrımdu perzent bolsun. Bismillahirrahmanirrahim. Beşboğ bek bolsun. Beşboğ bek bolsun. Ata yenenge qayrımdu bol. Eli jurtuna bereşen bekem bol. Alınızlar ana. Bismillahirrahmanirrahim. Aldey aldey aqbek. Apeşike jat bebek Kunan koydun kuyruğun Bişirdim cegin ah bebek Elde yelde ah bebek Apeşike jat bebek Nur jaraşat baldarğa Malca raşat aydarga
Әлде, әлде, ақ бөпім, ақ бешіке жат бөпім. Bugün yurtimizdagi barcha oliy o'quv yurtlarida turli millatga mansub talabalar tahsil olmoqda. Dunyoning kamdan-kam mamlakatlarida kuzatiladigan yana bir holat shuki, O'zbekistonda ta'lim 7 tilda olib boriladi. Bular sirasiga o'zbek va qoraqalpoq tillaridan tashqari rus, qozoq, turkman, tojik va qirg'iz tillarini kiritish mumkin. Bizning maktab Toshkent viloyati Bo'stonlik tumani, Elinsoniy maktab Bo'stonlik tumani markazidan 80 kilometre uzaklıkta joylashgan. Maktabimizda qirg'iz tilida ta'lim olib boriladi. Ikki smenada. Birinchi smenada 35 o'quvchi, ikkinchi smenada 55 o'quvchi olib boriladi. Maktabimizda oliy ta'lim bilan o'qituvchilarni qamtamasiz etganmiz. Maktabimizga kadr yetishmovchilik uchun Andijon viloyatidan qirg'iz tili o'qituvchi olib keldik. Xorazm viloyatidan ximiya o'qituvchisini olib keldik. Buka tumanidan ingliz tili o'qituvchilarini olib kelib jalb qilib, hamma kadrlar bilan ta'minlab keldik. Maktabimizda oliy ta'lim bo'yicha 2022'da 4 o'quvchi bitirdi 11 sinfni. Ikkitasi oliy ta'limga kirdi. Bittasi Qirg'iziston Arabayev nomli universitetga kirdi. Ikkinchisi Muxtor Avezov nomli universitetga kirdi. Maktabimiz 80 o'rinli bo'lib solingan. Hamma kitoblar bilan qamtamasiz etilgan. O'zbekiston Respublikasida yashovchi turli millat vakillarini respublika ijtimoiy, ma'naviy, ma'rifiy hayotida faol ishtirok etishini ta'minlash milliy madaniy markazlar faoliyatining muhim yo'nalishlaridan biridir. Omangeldi aka, mana har bir milliy madaniy markazlarda, har bir millatda o'zining urf-odatlari bor-da. Mana qirg'izlarda ham o'ziga yarasha urf-odat, an'analari bor. Shular haqida gapirib bering. Salomatsizlar, hurmatli mekendishlar. Mekanizda O'zbekistonda hozirgi kunda bir necha ulutliq madaniy borborlar yaxshi bir ish choralarini atqarib yotishadi. O'shanda ele bizning dag'i Toshkent oblasida qirg'iz madaniy ulutliq borbori ochildi. Bir yildan beri To'rog'avus Ashirmatov Hamid aga boshchiligida oblasda yashab yotgan qirg'izlarning madaniyati, urf-odatlarimizni, qada-saltlarimizni saqlash maqsadida turkun ish choralarini atqarib yotamiz. Mekanimizda ulutlar o'rtasidagi mehrimdulik, siy, hurmat өте чексиз. Кыргыз эли, кыргыз жаштары, уул кыздары, жигиттери ырга, адабиятка, санатка өтө шыктуу келишет. Ар бир кыз кыргыздын жаш жарандары бир суроо берип, бир ага кайрылып туруп сиз сурасаңыз, алар өзү жазган, өздөрүнүн бир төрт сап ырын айтып беришет сизге. Алыда бакур бекер сөзүң менен Ansız da jalınına küyüp kelem Aşıktık akş olasın çaçkan bolso Armansız bul jaşodon ötpöyt belem Aşıktık akş olasın çaçkan bolso Armansız bul jaşodon ötpöyt belem. Bo'stonliq tumanida 20dan ortiq millat vakillari istiqomat qiladi. Tumanning Takayong'oq qishlog'ida qirg'iz millatiga mansub aholi ko'pchilikni tashkil etadi. Ular qishloq xo'jaligini yaxshi o'zlashtirgan. Bo'stonliq rayonida yashaymiz, endi yashaganda qirg'iz ayli, o'sha Teper ayilida turamiz, bir 80 tutun bor bu yerda. Kırgızlar yaşayız. Aralaş, Kazak da var, Ulutlar aralaş, Tacikler de var. Büt bardığımız aralaşıp çoğu ıntımakta yaşayız. Baktılığımız bardığımız. Hem bir bölümümüzde emni kereği olsa o şuan yetiştirip beriş kereği. Mal baksa, malın niyetini biz alamız. Ben başka yumuş kılam, alarga
строительный жумуш керек болса, эми такта керек, башка керек, биз жасап беребиз. Устачылык менен шугулланаман, механизатор менен шугулланам, трактор май дейбиз. Ушу кышлоодо неме керек болсо, халкы ушуну жеткизип берип, ошондон узумузду таминлейбиз да. Халкы эм койдамыз тийгеди и узумуз эм ушундай кысобу жашайбыз бетте. Элди карап турсам керек болду бизге. Пилорама анан өзүм жасадым. Жасап чыктым, интернеттен көчүрдүм, бардыгын. Курулуш иштерине такта чыгарып беребиз. Обрешетка дейт, чёрный потолок дейт, стропила и тосун дейт, балка, дранка дейт, бардыгын ушул жерде жасап беребиз. Наргиз станоглар энди у кичкене ишлерге. Бундан югон йыгышлар чыккан эми диаметр 1.20 болот. Махсулат кылады. Махсулат айландыргандан кийин рейка талап болсо, уже уларды рейка обработка кылынат наргиларда. Bu nargisler turup da uca o tahtanın ara adamın yakın oturuşu vurduğu yerini bu anakasıyı yasayken tırak olup tahtanın tez rop kesi olmuş için. Yani bu kışlada şu kışla kışları, kışla yiğitleri kızıkıp sizi şakırt şey yaptın mı? Albatta, ben uzun oğullarım var, dostlar var bu mektepte. Hamması kızıkıp gelip uzları için tırak olup yasaydı. Sıvarışın aparat var, hamanlar, kompresör var, kokla uçular. Uzun kirli uzları gelip işleydi. Bu olsa baldar kelse, ben de cümüş koyup gitkende, tek yerge için cıgaşı ülpet et. Ошондо ашар системасында да иштетебиз балдарга.